G'iybat va tuhmatlar tok-showimizga xush kelibsiz. Vizerga nima bo'ldi? Kredit olib kreditni to'lolmasa bochkasini sotib yubordi. Shunday savollarga oydinlik kiritamiz. Yo, Faker qalaysiz nima katarib ketdi? Bu yuzni qarang. Buyda nima qilasiz? Bu damasini o'zim tutib beraman. Nima bo'lganini bir boshdan o'zim aytib beraman. Faker, siz videodan yo'qoling. Xullas, hammasi shunday boshlandi. Bugun kun usib ketdi. Nima qilsam ekan? Qorin ham ochib ketdi. Nima? Ana Vizermi? Nima qilyapti u yerda? Yo, Faker qalaysiz nima gap? Men-ku tinch, o'zingiz tinchmisiz? Nima ichyapsiz? Yo'q, izgar kimdir tashlab ketgan edi. Ko'ziga qarang. Jigar, sizga nima bo'ldi? Menga bir boshda hammasini aytib bering. Ketdik, kafega gaplashamiz. Menda pul yo'q. Yuring, menda zo'r plan bor. Yana qanaqa plan? Faker, kelyapsizmi? Tezroq keling. Vizer, nima qilmoqchisiz? Oxiri baxayr bo'lsin. Vizer, o'rningizdan turing, meni sharmanda qilyapsiz. Hozir mashina kelsa sizni urib ketadi. Hozir qizimni oldiga borishim kerak. Yo, what the fuck? Nima? Odam olib ketdim. Hozir tushaman. Endi nima qilaman? O'zi shoshilib. Meni merizaga beraman. Qamoqqa o'raman seni. Bo'ldi, meni kechiringlar. Iltimos, nima desanglar beraman. Mana bu pulni olib qo'yinglar, bo'ldi. Mana. Ana shularni hammasi sizga iltimos, meni qo'ying. Bo'ldi, bu yerdan yo'qol. Faker, planim qalay ekan? Yoqdim sizga. Ujitilan qo'rqqandan hamma pulni bizga berib ketdi. Da, gapirmang. Sekinroq yuring, qayerga shoshilyapsiz? O'zi Ujitil sizga qancha pul berib ketdi? 7 ta oltinni berdi-da qochib ketdi. Buncha pulni nima qilamiz? Hammasini uylab qo'yaman. Okay, let's go. Baqirmaymiz, bizni kafedan haydab chiqarishadi. Keling, o'tirib oling. Tak, ofisant, berga kel. Faker, hammasi shunday boshlandi. Chatoq bo'libdi. Faker, yeyishga nima aytamiz? Ofisant bizga 2 ta pizza. Seni ham ko'radigan kunlar bor ekanmi? Bo'ldi. Hamma qarzimni ertaga qaytaraman. Bo'ldi, meni qo'yib yubor. You what the fuck? Men tushir, tezroq bo'l. Hozir 5 minutga tushasan yerga. You what the fuck? Nima meni otib yubordi endi? Nima qilyapti Fakerni? Meni qo'yib yubor. You what the fuck? Vizer kim? Bu nima uchun bizni uloqtirib yubordi? Undan qancha qarz bor edi? Atiga 50 million. Nima? 50 million? Nimaga ishlatdi shuncha bo'ldi? Men unga hamma tillarni berib yubordim. Faker, nimaga berdingiz? Men Argentina bilan Ispaniya o'yiniga tikmoqchi edim. Sizni haligacha bu kasallik yo'qolmadimi? Faker, hech qisi yo'q. Hali ertalab, hali ishlasak hammasiga ulguramiz. Meni hech qanaqa ishim yo'q. Men ham sizga o'xshab bo'lmishman. Faker, qarang, sizga bitta zo'r ish topib qo'yaman. Yuring, ko'rsataman. Faker, qarang, sizga bitta zo'r ish topib qo'yaman. Siz bolalarga dars o'tasiz. Nima? Qanday dars o'taman? O'zim hech narsani bilmasam. Kirib o'tavering, hech narsa qilmaydi. Kirganingiz bilan birinchi eshik. Mayli, hammasi siz uchun jigar. Yo, what the fuck? Nima qilyapsizlar bu yerda? Hamma tinchlansin, hamma o'tirib olsin. Senlarga aytyapman, hamma tinchlan, joyingga o'tirib ol. What the fuck? Ola ikkalasi nima qilyapti? Senlarga yaxshi gap bilan aytayotgandim. Hamma joyingga o'tirib, hozir kaltaga yeysanlar. Ertaga ikkalang ota-onang bilan kel. Hamma sana mavzuni yozsin, tekshirib olaman. Jinursin, Fakerga bir narsa aytmayman. Faker, tezroq chiq. Faker, qalay, darslar qanday o'tyapti? Biroz shumroq sinf ekan, lekin hammasini tinchlantirib Faker, sizga bir gapni aytish esimdan chiqib ketdi. Yana qanaqa gap? Bu yerdagi bolalarning ota-onasi yo'q. Vizer, jinniroqmisan? Bundan oldinroq aytish kerak edi. Sizlarni xafa qilish niyatim yo'q, lekin shu joyda video tugaydi. Sizlarga to'g'risini aytsam, YouTube bizga pul to'lamaydi. Sizlar shunchaki ana shu plus tugmani bosib qo'yinglar va meni YouTube'da qolishimga sababchi bo'lasiz. Hammaga xayr.